Oila kutubxonasi. Oilam bilan har kun bir hayot darsi o'rganamiz. Tarbiya kitobi. 2-kun. Ona qalbi. Bir yigit toshyurak malikaga oshiq bo'libdi. Shunchalik qattiq sevinibdiki, visol uchun hamma narsaga tayyor ekan. Toshyurak malika shart qo'ydi. Agar sen meni chindan ham sevsang, buni isbotla. Menga onangning yuragini sug'urib olib kel. Shunda muhabbatingga ishonaman debdi. Yigit biroz vaqt o'zini yo'qotib qo'ydi. So'ng esa xoyo havas g'olib kelib, onasini o'ldirishga kirishibdi. Ona bechora esa taslim bo'libdi. Farzandining baxti uchun jon fido qilgan yigit onasini o'ldirgach, uning yuragini sug'urib olibdi. Uni bir ro'molchaga o'rab yo'lga otlanibdi. Noqobil farzand yo'lda keta turib qattiq qoqilibdi. O'zi bir yoqqa, qo'lidagi yurak boshqa yoqqa uchibdi. Yigit nogahon og'riqning zahmidan onajon deb yuboribdi. Shu vaqt tuproqqa belangan, hali sovib ulgurmagan ona yuragidan hazin bir ovoz kelibdi. Jonim bolam, nima bo'ldi? Biroq joying og'ridimi? Hech qachon xoyu havas uchun boshqa narsani qurbon qilma. Har bir ishga aqlan ham nazar sol. Senga bu yorug' olamda yor bo'lishi mumkin bo'lgan soni talaygina, lekin seni dunyoga keltirgan ota-onang yakka-yu yagona. Hech kim ularning o'rnini bosa olmaydi. Yor tanlashda adashma. Yor bilan hayoting to'kis bo'lsin. Bugun seni kimgidandir, nimadandir judo qilgan yor ertaga o'zligingni ham yo'q qilib yuboradi.